uchinchi masala yechimida diqqat bilan qaraymiz uchinchi masala yechimida kannisatorlar shunday tartibda ulanganki mana bu nuqtalardagi potensiallar farqi demak l nuqta deydigan bo'lsak l nuqtadagi potensialni f l deb belgilab oladigan bo'lsak bu yerdagi potensiallar hammasi teng demak mana bu yergacha ham f l mana bu yerdagi potensiallar ham f lga teng mana bu yergacha ham f l demak mana bu nuqtani demak mana umumi, toğru, bu umumiy simni ana shu sim shu o'tkazgichni kesib tashlab mana shu nuqtani to'g'ridan to'g'ri mana bu yerga ulab qo'yishimiz mumkin mana bu nuqta ham xuddi shunday bu yerdagi potensialni fi k deb belaydigan bo'lsak k mana bu nuqtadagi potensialar ham fi kaga teng bu nuqtani ham mana bu o'tkazgichni kesib tashlab qisqartirib mana bu yerga ulab qo'yishimiz mumkin u holatda demak uchta demak mana bu umumiy kondensator gorizontal holatga kelib qoladi gorizontal holatga kegib qoladi uchta sig'im umumiysi parallel bo'lib qoladi demak bu s birga teng o'rtadagi s ikkiga teng eng pastdagisi s uchga teng uchalasi parallel bo'lgan uchta sig'im kelib qoladi demak ikkisi uch si va s bo'lganligi uchun parallelda s bir teng demak ikki si s ikki teng s s u'ch teng s parallelda umumiy sig'im qo'shilganligi uchun s umumiy oddiygina oddiygina olti ga teng bo'lar ekan keyingi masalamizda to'rtinchi masalada k va l nuqtalar orasidagi umumiy sig'imni toping k va l k mana bu nuqta orasidagi umumiy sig'im so'ralyapti bizda e'tibor qaratamiz e'tibor qaratamiz l nuqtadagi potensialni f l deb belgilab oladigan bo'lsak demak mana bu yerdagi f l f l potensial f l bu ye'llargacha ham f l mana bu yerlar ham f l e'tibor qaratamiz mana, mana, Et mana bu yerdagi potensiallar ham fl chunki oddiy sim bo'lsa, sim bo'ylab potensial o'zgarmas ketaveradi demak mana bu yerdagi potensial ham fl bu yerdagi ham fl e'tibor qaratamiz demak mana bu kondensator ishlamas ekan chunki potensiallar farqi 0 ga teng mana shu potensiallar fl fl bo'lganligi uchun demak ikkita kondensator o'zaro ishlamaydi yoki oddiygina qilib mana bu kondensatorning shu nuqtasini ushlab olib ushlab olib shu o'tkazgich pullab surib olib keladigan bo'lsak c si ikki bilan c si uch o'zaro mana bu nuqtani ushladik si si bu o'tkazgich pullab surib olib keldik mana bu yerga bu holatda c uch bilan c ikki o'zaro parallel bo'lib qoladi va umumiysi esa yana nolga teng bo'lib qoladi chunki mana bu nuqtaga ikkalasi ulangan bu nuqta esa ochiq bo'lib qoladi ya'ni hech nimaga ulanmagan bo'lib qoladi unda ham baribir nolbib qoladi demak s uch bilan s ikki ishlamaydi sababi potensial farq teng nol potensial farq nolga teng bo'lganligi uchun demak mana bu ikkita sig'im ishlamay qoladi va va xuddi shunday bu yerdagi ham fl bu yerdagi ham fl demak s to'rt ham ishlamaydi s to'rt ham ishlamaydi ishlamaganligi uchun demak demak umumiy sig'im faqatgina s birga teng bo'ladi ya'ni 3 s ga teng bo'lar ekan keyingi beshinchi masalamizda op mana bu eng yuqoridagi uncha ko'rinmagan rasm sifat xiraroq anchagina demak shu sig'im ishlamay qoladi sababi xuddi shunday mana bu yerdagi potensial qanaqadir fi ka bo'ladigan bo'lsa misol uchun bu ixtiyoriy tanab oldim fi ka bo'ladigan bo'lsa shu o'tkazishdagi barcha potensiallar fi ga teng demak mana bu yerlar ham fi fik bu yerdagi ham fi ka fi ka fika demak mana bu yerda ham fi ka potensiallar farqi 0 ga teng bo'lganligi uchun demak mana bu kondensator ishlamaydi keyin keyin mana bu demak s birmi bu s bir kondensatorning mana bu uchini bu yerga olib keltirsak bo'ladi ya'ni mana simni kesib tashlashimiz mumkin chunki potensiallar farqi teng potensiallar teng fibo'l buyrd ham ei demak mana bu yerni bu yergaoli kelib ulab qo'yamiz mana buni ham bu yerga olib kelib ulab qo'ysak demak s ikki bilan s bir o'zaro parallel s nechidir bilan s to'rt mana bu ko'rinmagan s nechidir bilan s to'rt o'zaro parallel mana bunday bo'lib qoladi demak bu C1, si bu C2 si o'zaro si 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 si, si, parallel va ular o'zaro ketma ket to'langan C4 bilan C6. demak C6 deylik C6 o'zaro parallellangan jami esa ketmagit to'langan demak c bir bilan s ikki to'rt s ikkisi o'zaro oltis parallel langanligi uchun demak bu qismning umumiy sig'imi 6C. bu qismniki esa demakoltisi bilan bu 5 5 beshsi bilan 7 yettisi o'zaro 12 ikkisi bilan demak bu o'n ikkisiga teng endi o'zaro ketma ket to'langanda olti 12 o'n ikki bo'lingan olti plyus o'n ikki bo'ladi bizda o'n sakkiz ya'ni demak javob to'rtsiga teng bo'lar ekan to'rttiga teng bo'lar ekan endi mana bu masalamizda mana s uchni mana bu 3 uchini olib kelib mana bu yerga qo'ysak bo'ladi ya'ni u mana shunday qiymat Mana shunday qilib qo'ydik buni kesib tashlaymiz sababi yana aytib o'tib ketamiz fiil bo'lsa mana bu yerdagi potensial fiilga teng bo'ladigan bo'lsa hammasi fiilga potensialga teng fel potensialga teng mana bu yergacha ham demak, olib kelishimiz mumkin biz olib kelishga haqqimiz bor mana bu bilan demak C3 bilan C4 o'zaro parallellaib qoladi C3 bilan C4 o'zaro parallel so'ngra oddiygina demak yuqorida C1 pastda esa mana bu C2 va va mana bu s to'rt hamda s to'rtga parallel s 3 bo'lib qolar ekan buni topib qo'yish endi momin emas mana s 3 bilan s to'rt o'zaro 3 chun uch sga ikkisini qo'yadigan bo'lsak besh s beshs bilan 20 s o'zaro ketma ket to'langan demak o'zaro ketma ketlig uchun yigirma ko'paytirilgan 5 taqsim 20 plus besh 25. 5 besh besh bilan qisqaradigan e bo'lsak maqrajda 5 qoladi 25 beshga boan sak demak 4 s to'rtsi bilan yuqoridagi C1 parallelligi uchun shunchaki qo'shib C1 3 C ga teng ekan demak 3 C uchsiga to'rt sini shunchaki qo'shidigan bo'lsak javob 7 C bo'lar ekan demak javob a bo'lar ekan rahmat qolgan masalalar ham xuddi shu ko'rinishda chiqib ketaveriladi. kuzatganingiz uchun rahmat